Mahrga nima so'raysiz? 9 xonali uy bilan kerak. Kalla bormi? 9 xonali uy tuvaletiga ham kirmagan. Aqay qarasa o'zi bir xonali kvartirada yashaydi ijaraga yana. Yo'q, onasini emsin. Rahmat senga ta'bir, rahmat. Yo'lda o'zi 4 marta ko'rgan, yo'q xayolida gelik. Erimni geliga bo'lsa, eringni veliga ham yo'q, ishon veliga. Mahrga nima so'raysiz? 9 xonali uy bilan kerak. Kalla bormi? 9 xonali uy tuvaletiga ham kirmagan. Aqay qarasa o'zi bir xonali kvartirada yashaydi ijaraga yana. Yo'q, onasini emsin. Rahmat senga ta'bir, rahmat. Yo'lda o'zi 4 marta ko'rgan, yo'q xayolida gelik. Erimni geliga bo'lsa, eringni veliga ham yo'q, ishon veliga.